Assalomu alaykum, hurmatli folklor etnografiya yo'nalishi talabalari. Navbatdagi masofaviy darsimizni boshlaymiz. Hozirgi darsimizdagi o'rgatiladigan qo'shiq yigitlarimizni yakka ijrochiligi uchun jonon bo'laman deb qo'shig'i xalq so'zi, xalq kuyi. Uni Ma'murjon Uzoqov ijrosi uslubida o'rganamiz. Qo'shiqdagi so'zlardan yoki ohanglarda tushunmovchiliklar bo'lsa, bemalol so'rab olasizlar. Marhamat. Bu vaqtda so'rab olishlaringiz mumkin. E'tiborlaringiz uchun rahmat. Salomat bo'linglar.